Qur'on tilovati haligi aytganimizdek buyuk baxt saodatni manbasi. Qanday baxt bo'lsa, Qur'on o'qigani uchun desangiz bo'laveradi. Qur'on o'qigani uchun Allohning muhabbatiga sazovor bo'ladi desangiz, hech kim xato qilmaydi. Sizning gapingiz xato demaydi. Qur'on o'qigani uchun bugungi kundagi rizqi ulug' bo'ladi desa, u ham bor. Qur'on o'qigani uchun ota-onasi jannatda toj kiyadi desa, hadisda bor. Qur'on o'qigani uchun farishtalar bilan birga bo'ladi desa, u ham hadisda bor. Men o'sha sizlarga nomini aytib yozgan kitobimni bugun qaradim. 20 dan ortiq fazil ketdi o'sha yerda. Yana yozaman desa, yana chiqaveradi. Bas shundoq ekan, Qur'on qiroatiga ehtimom berishimiz, uni faqat ovoz chiqarish, faqat qandaydir o'qidi desin uchun emas, balki qalbdan, samimiy qalbdan o'qish, odoblariga rioya qilish va ana shu qiroatga ruh kiritish. Qiroatni qalbdan chiqarish, qalbni poklovchi omilga aylantirish harakatida bo'lish kerak. Buning uchun ulamolarimiz Qur'on qiroatining nozik sirlari bor dedilar. Ana shu nozik sirlardan ham xabardor bo'lish kerak. Nozik sirlardan biri qiroat qilayotgan kishi nimani qiroat qilayotganini bilsin. Oddiy odamni gapi emas. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning gapi emas, balki Robbil olamining kalomini o'qiyotganini bilsin. His qilsin. Ana shu narsaga demak e'tiqod qilsin, iymon keltirsin, hamma narsada o'shanga suyansin. Ikkinchisi, Alloh bilan bandani orasida qancha farq bo'lsa, Qur'on bilan bandalarning kalomida shuncha farq borligini unutmasin. Doim eslab tursin. Men Allohning kalomini o'qiyapman desin, ana shunga munosib bo'lish uchun harakatda bo'lsin. Qur'on qiroatini ruhi, Qur'on qiroatini darajalari juda ajoyib. Oddiy qiroat bor, tadabbur bilan qiroat qilish bor, qalb hozirligi bilan qiroat qilish bor, lekin ulardan ham ustuni qiroat qilayotgan inson Alloh meni ko'rib, eshitib turibdi degan his tuyg'uni butun vujudiga singdirgan holda qiroat qilish. Har bir harfini, so'zini, oyatini Alloh o'zi eshitib turibdi degan hisni qilsin. Butun vujudi bilan bilsin. Ikkinchi darajasi qalb ko'zi bilan Allohni ko'rib turib o'qisin. Men Allohning kalomini o'ziga o'qib beryapman. Meni qiroatimni Alloh eshityapti degan to'liq ishonchni o'ziga singdirgan holda o'qisin. Uchinchisi, Alloh menga o'zi kalomini o'qib beryapti degan daraja bo'lar ekan. Buyuk imomlardan Ja'far as-Sodiq rahmatullohi alayh namoz o'qib turib, hushlaridan ketib yiqilibdilar. Bir vaqtdan keyin hushiga keltirib, qarab so'rashib, tinchlikmi, nima bo'ldi? Desalar, Qur'on namozda qiroat qilib turib, bir maqomga yetdim. Shu oyatni takror o'qib, avvalo o'zim Allohni ko'rib turgan darajasiga yetdim. Keyin Allohni o'zidan keyin Jibril alayhisalom payg'ambar alayhisalomga o'qib berayotgandek eshitdim. Undan keyin Allohni o'ziga o'zidan qiroat bo'layotganini eshitdim, toqatim yetmasdan yiqildim. Ana shundoq, demak, darajaga yetishgan zotlar bor. Faqat qiroat tufayli. Shuning uchun biz Qur'on qiroati deganda faqat bir inson bandalarini bazo keltirib vafot etsa, qabristonga borib o'qiydigan, uyiga Fotihaga borib o'qib ketadigan, marosimning oldida duodan oldin o'qiladigan narsa deb tushunmasligimiz kerak. U maqomlar ham yaxshi o'qiladi. Lekin tilovati Qur'on
haqiqiy ibodat ekanligi, qalbni poklovchi va ziyoda qiluvchi omil ekanligini Alloh taolodan o'zi aytib qo'ygan. Va iza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan. Agar mu'minlarning sifati shuki, ularga Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymonlarini ziyoda qiladi deyiladi. Mana shu ma'noda biz tilovati Qur'onni qalbimizni poklovchi bir buyuk omil, ruhimizni tarbiyalovchi buyuk bir, demak, murabbiy va axloqimizni sayqallovchi omil ekanligini unutmasligimiz kerak. Mana shunga harakat qilishimiz kerak. Qancha odam ko'p tilovat qilsa, shuncha qalbi poklanib boraveradi. Qancha tilovatdan uzoq bo'lsa, shuncha mag'orlab boraveradi. Yana qaytarib aytamiz, bu qodir bo'lib turib qilmaganlarga, yoshi o'tib qolgan, imkoni yo'qlarga bilganini o'qishni o'zi inshaalloh katta savob. Avvalgi aytganimizda o'qiy olmay qiylansalar bitta emas ikkita savob. Mana shu haqiqatlarni biz bilib borishimiz kerak. Inshaalloh bu ruhiy tarbiya bobida, qalb tabobati bobida, insonni ichini go'zallashtirish bobida muhim bir omil bo'lib qoladi.